400 million, 350 millionga plug sotib olish shart emas endi, akalar. Xudo xohlasa, bizda sotuvda mavjud Akpil pluglarimizni mana ligirovka qilib, yerga solib qo'ygan jarayonimizda yer haydash videosini ko'rishinglar mumkin, akalar. Bizda Akpil pluglarni har qanday traktorga mosi bor. Ya'ni traktoringiz ot kuchi 250, 300 bo'lsin yoki kichkina 70-80 ot kuchli traktoringiz bo'lsa ham, bizda sotuvda mavjud pluglarimiz 2 korpusli, 3 korpusli, 4 korpusli, 5 korpusli hammasidan bor. Nabodaga 6 korpusli ham qilib bera olamiz. Bundan tashqari bu pluglarimizni boshlang'ich to'lov 15% bilan olishingiz mumkin. Nega aynan sizlardan plug sotib olishimiz kerak degan savolga videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, javob olsanglar bo'ladi. Eng asosiysi narx ustunligi, ya'ni eng minimal narxlarda 1 yildan 5 yilgacha boshlang'ich to'lov 15% bilan xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari bizda eng asosiy narsamiz запчасть masalasi. Bu рабочий qismlar, ya'ni лемех, отвал, половой doskasi, bilsanglar, tez yeyiladi. Bundan tashqari Akpilga, Lemkinga, Irlandga, Uniyaga, Unloga hammasiga bizda запчасть larimiz bor. Hozirgi запчасть imiz Ulloni лемех va отвал lari, долта lari sotuvda mavjud. Лемех долта larimizni ko'rishinglar mumkin. Sulini varianti, akalar. Xohlasanglar, bulardan ham sotuvda mavjud. Bundan tashqari boshqa pluglarimizga ham mavjud. Buni 12 ta viloyat bo'yicha доставка qilib beramiz. Xohlasangiz, shu yerdan kelib olishingiz ham mumkin. Narxlari eng chiroyli narxlarda. Eng asosiysi original narsa. Lemkingacha deganlarga Lemkinga ham запчасть larimiz topiladi. Ya'ni лемех lari, отвал lari, половой doskalari, грунт отвал lari hammasidan bor. Mana ko'rishinglar mumkin. Amma brendining итальянский запчасть lari bo'ladi bizda, akalar. Xudo xohlasa, sifatdan javob sifatiga sifatdan o'tgan nazoratidan запчасть imizga bo'lgan assortimentni ko'rishinglar mumkin, akalar. Bundan tashqari Ulloniki, yana aytganimdek, Uniyaniki, Uniyani ham barcha запчасть lari bor, akalar. Роторный косилка ga ham запчасть larimiz bor, akalar. Kimga nima kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlari mumkin. 12 ta viloyat bo'yicha доставка qilib chiqarib yuboramiz, akalar. Akpilga ham лемех, долта, половой doska hamma запчасть larimiz topiladi, akalar.